is sleeping, all is peace. And I'm still hanging round in a house that's filled with lights, walking through a midnight wonderland. The wise man keeping watch, now it's midnight, and though it's cold outside, we're staying warm. And the star will always shine, it's the season for all time, walking in our midnight. Assalomu alaykum hammalarga. Yap yangi. Yangi haftani, yangi dushanbasiga xush kelibsizlar. Bugun kunlardan bizda dushanba, 27-dekabr, dam olish kuni. Adashmayotgan bo'lsam, chestlarni chunki 3-4 kun uyda dam olib, qaysi kun bo'lganini ham bilmay qoldim, to'g'risi, qaysi chestlar bo'lganini ham. Meni ozgina mazam bo'lmayapti, grippman, qandaydir burnum bitib qoldi, tomog'im qattiq og'riyapti. Boshimni gapirmasam ham bo'ladi. 3-4 kunlab umuman mazam bo'lmay uyda bo'ldim. Ishga ham chiqa olmadim, o'zi ishga ham dam bo'ldi. Bizda 24, 25, 26 rasa ham katta bayram kuni hisoblanganiga hamma joylar beki bo'ladi. Shundan foydalanib biz ham maza qilib dam oldik. Oyislarga ko'chani ko'rsatmasam bo'lmaydi, ko'zim ketib qolyapti. Bizda shunaqangi chiroyli qorlar yog'di. Oppoq hamma yo'q. Qo'shnilar ham endi bir ikkita bo'lib ko'rinishib qoldi. Qandaydir dam olish kuni bo'lgani uchun hech kim ko'chada ko'rinmayotganida. Tashqari sirasi ham chiroyli bo'lib ketganida ko'zimni tashqaridan ololmay qoldim qandaydir. Bizda bugun rasa ham ajoyib kun boshlandi. Dadamizga ish haftasi bu hafta. Qizlarga bo'lsa qishki kanikul boshlandi. O'tgan hafta chorshanbadan boshlangan edi, lekin uyda bo'lishga taholashmadi ular. Buvasinikiga ketishdi Kalmarga. Dadasi borib tashab keldi. Qizlar yo'qligida o'zim mazza qilib uyda dam olaman deb o'ylagan edim. Lekin qandaydir o'ylaganimdek hech qanaqa narsa bo'lgani yo'q. Faqat mazam bo'lmadi. Istima kirganga o'xshab rasa sovqatdim, boshim og'ridi. Tomog'im rasa qattiq og'rib, boshimni ko'rpadan ko'tara olmadim. Xullas bugun sal o'zimga kelib, uylarimni yig'ishtirib, hamma yoqqa qarab, Ayubni bog'chaga berib kirdim. Ozgina mazam bo'lmay, u bilan o'ynata olmay qaramaganimga jitcha zerikib qoldi o'z uyida bo'lib. Shunga bir pas o'rtalarini ko'rib o'ynab kiradi deb tashab kirdim. Bugun meni tish doktorim bor ekan. Shunga kiyinib oldim. Boshimga shunaqa mint rangda sharf o'radim. Bilasizlar, pushti rangda sharf o'rashtirsa ham yaxshi ko'raman. Buni o'rab unchalik o'zimni yaxshi his qilmayapman, lekin almashtirishga harakat qilyapman. Har bir xil ranglarda yurish yaxshimas. Odam zerikib ketadi. Lekin men ajoyib hijob rangidan hech ham zerikmayman. Bitta rang yoqib qolsa, shu rangni rasiyam yaxshi ko'rib 5-6 ta qilib olaman. Aynan bir xil rangda. Xullas, bugun tish doktorim bor ekan. O'tgan safar tish doktoriga vaqt olganimda kir mashinaning ovozi rasiyam eshitilyapti, xalaqit qilyapti. O'chirib kelsam bo'lar ekan. Still hanging round in a house that's filled with lights,
kamerani shu yerga olib kelib oldim. Rasa ham kirlarim ko'payib ketgan ekan. 2-3 kun mazam bo'lmasdan uyda qolganimga kirlarim yuvib olmagan edim. Shunga to'planib tonna bo'lib ketishibdi. Bularni yuvib, qoralarni alohida, oqlarni alohida qilib yuvganman. Hozir aralashib ketgan, e'tibor bermaysizlar. Taxlab joylab olsam, xudo xolasa keyin tish doktorim bor ekan. Tishlarimdan qolib olganini chiqmoqchi edim. O'tgan safar tish doktoriga chiqqanimda, kontrolga chaqirishganda shu yerdagi ikkita muskullarim qatib, ishib ketgan edi-ekan. O'zim bilmagan edim ekan. Tishini bosyapsanmi, qattiq tishlaysanmi? Bir-biriga ezib, tishlaring jilib ham qopdi ozgina. Keyin yemirilishlar bo'lyapti-ekan yoki qand ko'payapsanmi? Deb so'rashgan edi. O'zi shiraga unchalik o'chmasligim uchun qand ko'p yemayman. Shira unchalik yemayapman, lekin tishlarimni bosayotganimni ham bilmayman. Bosayapman deb o'ylamayman, deb aytgan edi. Keyin ertalab bosh og'rig'i bilan uyg'onasanmi yoki oddiy kichkinaga bez problema uyg'onasanmi deb so'rashgan edi. Ko'zlarimdan o't chiqib ketay dedi. Chunki har kuni ertalab sizlarda ham esingizda bor bo'lsa, tinmay shikoyat qilib yurgandim. Boshim og'riyapti deb. Qancha ko'p uxlashimga qaramasdan boshim og'riq bilan uyg'onardim doim. Oz uxlasam ham boshim og'rib uyg'onadi, ko'p uxlasam ham boshim og'rib uyg'onadi. Boshim og'rib uyg'onadi deb aytganidim. Tishingni kechasi uyqining ichida bilmasdan o'zing qattiq bir-biriga bosyapsan ekan. Tishlaringda ozgina o'zgarishlar bo'pti. Yemirilishni boshlabdi orqalari. Shu yerdagi ikkita muskulingni ham qattiq ishib ketibdi. Shunga nima deydi? Mashg'ulotlar beramiz. Shularni qilib bir oy harakat qilib ko'r. Bosmaslikka deyishdi. Keyin qandaydir rezinkali betxoyna ham berar ekan. Betxoynani nima deydi bilmayman. Shu tishlarimni ustiga qolib kiydirib, rezinkadan bo'lgan. Tishimni bir-biriga ezsam ham tishlarimni o'ziga ziyon yetmaydigan shu rezinkani bosadigan narsa qilib berishadigan. Yaxshi o'zbekchada tushuntirib bera olmayapman o'zbekcha. Shunga bugun tish doktoriga chiqaman, qolib olishar ekan. Qolibda avvallari qandaydir massa solib og'izni ichiga shu massa bilan olishar ekan, lekin hozir kompyuter orqali oladigan bo'lib ketibdi. Inshaalloh kompyuterda olishsa, unchalik qiynalmasam kerak. Bundan kutib qolgan ekan, qanday qilib endi og'zimni ochib o'tiraman ekan, bundan nafas ola olmasam, og'zim ichiga massani to'ldirib qo'ysa qanday qilib o'tkizib olaman ekan deb o'ylab turgan edim. Lekin xudoga shukr kompyuterda qilar ekan. Texnologiyalar boshlanib ketyapti. Qilib bergandan keyin xudo xolisa sizlarga ham ko'rsatarman inshaalloh. Qanaqa bo'ldi, qanaqa chiqdi. Ashu mashg'ulotlarni bergandan keyin o'zim bilan daftarchani olib ishxonaga bordim. Sherigimga ko'rsatdim, shunaqa ajoyib-ajoyib mashg'ulotlar berdi, qilishim kerak ekan deb. Keyin ashu kuni e'tibor berib tekshirsam, ishxonada ham shunaqa qilaman ekan. O'zim bilmagan holda kunduzida ham rasa qattiq tishimni bir-biriga bosyapman ekan. Buni o'zim sezmayotgan edim ekan. Ashu kuni rasa qattiq ishlar ko'payib, stress bo'lib ketdi. Shunda tishimni bir-biriga qattiq bosyotgan edim ekan. Qattiq bosganimdan mashin jag'im og'rib ketayotgan edi-ekan. O'zim his qilmayman ekan. Shashilganda mashinani to'xtatdim, bergan mashg'ulotlarni qildim. Lekin qaytib borganimda umuman foydasi bo'lmabdi bergan mashg'ulotlarimni, chunki bu narsani ancha vaqtdan beri qilib kelaman ekan. Уже o'rganib qopti miyam avtomatikki tishimni bir-biriga bosishga. Shunga endi menga betxoyna berishar ekan, o'zimni tishlarimga moslab qilib berishar ekan tayyorlab. Agar u ham yordam bermasa, spetsialniy doktorlari bor ekan o'zlarini. Shular jag'da shunaqa ikkita yeriga botoks qilishar ekan, uyushtirib qo'ygani muskullarda. Shunda tishimni bir-biriga ezolmasdan
miyam unutishga harakat qilar ekan, tishimni ezmaslaydi bir-biriga. Lekin inshaalloh uyakkacha bormas, xudo xolasa, chunki yuzimga qanaqadir ukollar qildirishdi, hech ham xolamayman. Inshaalloh shu bergan mashg'ulotlari keyin shu qilib beradigan qolipi bilan xudo xolasa yaxshi bo'lib ketsa kerak. Agar oringlarda shitlaydigan, boshingiz ertalabda og'rib uyg'onadigan, tinimsiz boshingiz og'riydiganlar bo'lsa, tishingiz bir qator tekshirib ko'ringlar, eziyapsizlarmi, qattiq ezmayapsizlarmi, chunki shunga ham bog'liq bo'lar ekan ko'p ishlar. Endi tezda men tishlarimni tozalab olishim kerak. Tishlarimni tozalab, keyin tish doktoriga ketamiz birgalashib, xudo xolasa. Ham gapirib, ham ish qilish rasa qiyin ekan menga qandaydir. Gapiraman deb ish qilolmayapman, ish qilaman deb gapirolmay qolyapman. Shunga tezda sizlarga gapirmasdan kirlarni taxlab olay. Keyin gaplashamiz, xudo xolasa. Tishlarimni yuvish bahona sizlarga ham qanaqa tan kremlar ishlataman, shularni ko'rsatib o'tib ketaman deb o'yladim. Meni tish pastam ozgina special Durupen degandan olaman. Ozgina qimmatroq. Menimcha 125 gram shunaqa bo'lsa kerak. Buni faqat kechki paytda ishlataman, chunki bilasizlar, ko'p ichimli ichganim uchun, ko'p kofe, ko'p issiq choylar ko'p ichganimga ham tishlarim tez yomon bo'ladi. Har bir marta ichganimdan keyin kirib yuvolmayman. Shuning uchun ham kechki paytda karisdan juda ham yaxshi qo'riqlaydigan tan krem ishlataman. Colgate-niki bu. Aptekalarda sotadi. Tish cho'tkam bo'lsa oddiy tish doktorxonalarda tish cho'tkasidan ishlataman. Hech qachon bunaqa ikka magazinlarda shunaqa oddiy cho'tkalardan ishlata olmayman. Bular esa ham qattiq bo'ladi, ham toza yuvmaydi. Bularda tolalari yuqqa, ham yarmi kalta, yarmi uzunroq tolaligidan olaman. Milklarimga yaxshi bo'lishi uchun. Elektronik tambosh tamam bor, uni ham rasa yaxshi deyishadi. Doktorlar ham rekomendera qiladi, yaxshi ishlatiladi. Lekin qandaydir el nima, uni zaryadkaga qo'yib, olib, yana dirillatib turgandan ko'ra manuel osonroq o'xshaydi. Tishlarim men uchun berilgan eng katta boylik hisoblayman. Bularni avaylab, ehtiyot qilish birinchi o'rinda turadi. Butun insonni o'zida bor bo'lgan narsalaridan eng ko'p ehtiyot qiladigani menimcha tishlari bo'lishi kerak. Hech qachon birorta tishimni oldirmaganman. Hech qachon bilmayman. Rasam ehtiyot qilaman yoshligimdan boshlab. Yaqinda bittasiga karies tushganida ekan, butun tishim, lekin ichidan karies tushganida ekan.
bilmasdan doktorlar topolmay rosa ham qiynalishdi. Rosa ham yomon zingillab og'rib qulog'im bilan tomog'im og'ridi. Nerv bo'lib og'rigani uchun quloq doktorlar ko'rishdi, tomoq doktorlar ko'rishdi, bilisholmadi nimaligini. Har xil dorilar yozib berishdi, bo'lmadi. Oxiri tishimga borganimda rentgen qilishganida shu bitta tepasi oppoq, lekin ichidan kariz tushganidek ekan. Kavay bo'lib ko'rinmagan. Shundan keyin rosa ham qo'qib qoldim. Bunaqa qatta og'ritishini bilib juda ehtiyot qilaman. Ko'p gapirmay endi tishimni yuvib olay, chiqib ketamiz. Buni faqat kechki paytda ishlatardim. Lekin hozir tish doktoriga chiqsam yaxshiroq yuvib olaman. Gap eshitishni xohlamayman ularni. İşlerde yürgüz geldim. Lekin yaxşı yuvmaktırlar. Boşatamadı boylar durum. Yine bir kadar yürgüz var. Biz şekil yapalım. Bulucalar pişirmakçı böyle yapmak. Şırın kılıp. Şimdi hamur kıp koyamayın. Az yine. Bulçkanın hamırını patır pütür darroda qıp qoydum. Sizlarga bittalab ayt bera olmadim, nimalar solganimni. Shashilib qilganimdan tuxum solish ham esimdan chiqib qopti. Lekin shu videoda tayiga yozib qo'yaman, xudo xolasa nimalar solganimni. Rosa ham vaqtim ziq bo'lib qolganida ham vlog olaman dedim, ham hamir qıp qo'yay, qaytib kelgunimcha ko'pib turadi dedim. Shunaqa bo'lib qanaqa qilib tayyorlaganimni bilmay qoldim. Inshaalloh qolgan hamma narsasi joyida bo'lsin. Rosa ham yorilib ketyapti lablarim, qo'llarim, yuzim quruqshab, tashqari sovuqligigami, lekin hadib ko'chaga ham chiqayotganim yo'q. Baribir ichkarida bo'lsam ham rosa bilinyapti. Tashqarisi minus 12 gradus bo'lyapti-ku. Oftob chiqqani bilan rosa sovuq. Benimce vlog kamerani ichkariga kirgizishmaydi. Shuning uchun sizlarni uyga tashlab ketaman. Yoki bo'lmasam tashqaridan bir pas qorlarni ko'rsatib, keyin yana uyga kelganimizda gaplashamiz. Endi kech qolmasdan tez-tez chiqib ketaylik. Ay, mashinami muz bo'lib qopti. Qirishim kerak bittalab endi. Quyoshni qaranglar, chiroyli bo'lib chiqayotganini. Umuman boshqacha havo bo'lyapti.
Alhamdulillah, darbarki oldum. Muzlab kaldım. Aşetten parkerinden çıkıp içkerge kirva günceye katıp kaldım. Kol kapımı her daim gideyim. Yani aval iş esimden çıkıp kaldım. Şimdi uzun gez, az yine zencebil bile asaldan limon salıp çay kumak çıp oluyordum. Sıkını oturup içemem. Saat bizde uç 2:15 oldu. Çişlerimi masa salıp kımadı yaşı. Kana kadar aparatı bırakken şun bile resim gelişti videoya. Şu arkali kalıp çıkarışarken. Cönetişimiz amrası asan boladı. Yollarda sınıp getip kımaydı. Şuna kadar işte. Resim yaşı boldu. Az yine zencebile mi kaptı? Şu bile daha lise. Bu da çay demleyemiz. Bu da... Shunaqa kanel solmoqchi bo'lyapman. Rosa ham shirin bo'ladi hidi kanelda. Dolchin deydimi? O'zbekchada nima deydi? Bilmayman yaxshi. Buni ozgina qaynatamiz endi. Kecha shunaqa qilib shirin kekslar pishirgan edim. Shulardan bir kesim bilan issiq choy ichamiz endi. Dadamiz ham sovqatib ketdi ishdan. It's December again. I can't believe it. Whatever happened to the rest of the Hey Ayub, yaş geldiler mi? Yaş geldiydi. Çerçemediniz mi? Mazakım oynap geldiniz mi? Hey! Hey! Kampası onu titte indi. Ney? Ben sizge nime kıldım bilasın mı? Ben sizge nime kıldım bilasın mı? Ben bu kursağda kıkılıp, kağıtta kıkılıp, bölüçkege hamur kıp koydum. Bu hamur. Hamur. Kağıtta bölüçkede kıp. Bu kursağ var. Bu malak kağıtta bu kursağ. Bu kağıtta bu not. Bilalar şimdi bölüçke pişiremiz. Pişiresin mi? Ayağım diye kılıp. Eydi kağıtta. Ayağım kağıtta düğün de kağıtta. Siz küçükinasız. Ayub kecha chachlarini ozaytirgani deyrasiz, usqara bolalarga o'xshab qoldi qandaydir chachi ozayib. Dadamiz Ayubni olib kelgani borib kelguncha men shu yerda o'tirib jiyanim bilan maza qilib gaplashdim. Akamni katta qizi bilan. Menga qanaqadir hadya jo'natib yuboribdi pochtadan. Hozir pochta bitta magazinga keladi. Soat 7:00 da bekitar ekan, tezda borib olib kelyapman deb telefon qilgan ekan. Shunga bilalashib pochtadan olib kelamiz. Bir ichkalarni pishirguncha, xudo xolasa.
o'zi aslida ammalar jiyanlariga olish kerak hadiyalar. Nimaga unaqa qildi jiyanim bilmayman, menga olib kelib qo'ydi. Ayubga bir piyola choy berib qo'y, keyin darrov borib hadiyalarni olib kel. Ayubga shunaqa ozgina qandlar bilan risko kela beraman. Keksni yoqtirmaydi-ku Ayub, ajoyib yemayapti unchalik. Shigud Ayub. Ko'rib o'tirib turing bo'ptimi? Men pochtadan olib kelaman, xo'p? Iltijo bizga paket jo'natibdi. Ashini yugurib borib olib kelaman. Yo, vetin deb kelsam ko'rasiz. Video olib kelaman. Ab kesem bir laçamız boptu mu? Hayır. Şiddetlerse şirin. Şam mı var ki? Hidrasi en başka şirin. Şam idişleri hem de çiroyluydu. Poştamı aldım. Shamlar kelgan gugut olaman deyodim, yo'q ekan anaqa narsalar.
varasını mayıs dağınçası bekleyin kari. Burada dengir önlerine sattım. Bak yerli var. Jimprishdan chiqdi ichidan. Bulutlar rasmi bor, rasmiy ham boshqacha. Men sanasi ekan. Jiyanim kelganda aytganda birasi soqqatadigan bo'lib qoldim. Qalin, mana shunaqa issiq, yumshoq narsa olgim kelyapti deb. Aytganida topib zakaz qildi. Bir pasta ketdi. Asalim biram epchili, rasmiy ham ajoyib. Ash katta jiyanim epchil, hamma narsani taht tindiradi, ajoyib. Boshqacha epchil qiz bo'lgan. Ishtonchasi bilan ekan. Mazza ekan uyga kiyib yurgani. Hamrimiz nima bo'ldi ekan? Oy! Hamrim rosa chiroyli bo'lib ishib chiqdi, bir ichga bo'lib. Tayyorlashimdan oldinlar. O'zi tayyor bo'lib istab chiqayotgan ekan meni. Ularni yetishtiramiz endi. Qo'llarimni yuvib stollarni üstünü artık tayyor qilib qo'ygan edim. Endi bilichkamizni boshlaymiz. Ayub, men bilan birga qilasizmi? Ha. Ayub ajoyib unchalik shirinliklarni uyda qilinganlarini yoqtirmaydi. Yegani unamayapti. Ko'pincha har xillardan pishirsam, unchalik yevarmayapti. Tanlab yeydigan bo'lichkani ham unchalik yaxshi ko'rmaydi. Bir tatib qo'yadi, keyin yemaydi. O'tgan hafta jiyanim kelganda qilgan edi bo'lichka. Rasa ham shirin bo'ldi. Unga ham rasa yoqdi. Rasa zo'r bo'pti, opa deb yaxshi ko'rmaydi. Shunga ertaga dadam ishga chiqsa ham oladi. To'g'ri kuni eslab, ayasi avval ishga ko'p bo'lichkalar pishirib berardi deb eslodi. Kibermek koyup başına nasalara. Avvalları dedemiz uyda bugende bilalaş birası köp yine nasalar kılardı. Hazır köp işte bu bugende umuma bilalala bir malak geldiniz mi? Kollarız yuk geliyor yok. Ayub rasa ham hamir o'ynashni yaxshi ko'radi. Bizda bunaqa bo'lichkani orasiga kanel solib, dolchinmi nima deydi? Shunaqani kurutdasdan solib, kanel billar ko'p qiladi. Biz lekin unchalik yaxshi ko'rmaganimizga oddiy qilmoqchi bo'lyapmiz. Ayub kesaylik-a, keyin beraman. Kesaylikmi? Every road trip. Teşekkür ederim.
Oy, köylagim un bo'lib ketdi bir pastda. Qorada rasa bilinarkini un bo'lgani. Men ham qilay. Men. Men uza yetdim bir qismo. Yetkirib? Yo. Edim aldim suv tutdim. Don't get me in on thing. Bolishka bo'ldi, bolishka bo'ldi. Qaniydi bolishka. Dadam zovqat qilyapti. Hamma yo'lda bir istab. Meni laganlarimga bo'chaqar chiqaribdi. Spellerin tesis turol ovqat bo'lsa bo'ldi. Yaxshi ham shirin qiladi. Agar shirin qilmasa bu bir sitishiga. Rasa to'palang qilardimi? Shirin ovqat qilgani uchun qutilib qoladi. Sam. Adres de chiroyli chiqqanini qaranglar. Bonusni qaranglar. Gul bo'lib chiqdi, rasa ham chiroyli bo'ldi. Ey, bu qo'yibdi, tushdim. Ekoldim.
Kanaka paket kepti. Got you.